Hello tubaxlı dostlar, sizlar bilan men Javohir Gang. Dostlar, xush kelibsiz bugungi video rolingizga. Bugungi video rolingiz dostlar, hamma kutgan PUBG Mobile'da albatta open case qilamiz dostlar. Xullas dostlar, bizda bugun 720 yusiga dostlar, X suitlar bilan gumpilernikni ochib ko'ramiz dostlar. Albatta bizda yusini Umiko yusidan tashlaganmiz, albatta ko'ramiz Umiko yusi omadlimi yoki yo'q dostlar. Bo'lmasa video davomida buni bilib olamiz dostlar. Bu masa biz open case'ga ketdik. Dostlar, birinchi navbatda bize qaysini ochamiz dostlar? Menimcha dostlar, ikki suit ochamizmi yoki yumpilerni ochamiz dostlar? Xo'sh, birinchi yumpilerni ko'ramiz. İkkovini ham 360 ni ishlatamiz dostlar. Xo'sh, dostlar, menimcha ko'pchilik aytayotgan bo'lsa kerak, Javohirga YouTube'dan ketadiku deb. Dostlar, men shunchaki juda ham bir uzoq tanaffus qilganman dostlar. Albatta endi chorak tugasa dostlar, hamma biladi, ikkinchi chorak tugashiga ham ozgina qoldi dostlar. O'sha tugasa dostlar, anolar bosamiz eng zo'r content videolarda va jonli efirlar bosib qilaveramiz dostlar, albatta sizlar bilan birgalikda. Xullas dostlar, bizga birinchi bo'lib 10 yusidan ishlatishga qani bir ochib ko'ramiz. Birinchi oddiy ochib ko'ramiz. Xo'sh. Da. Zo'r. O'z normal narsa bermaslik aniqdi. Xo'sh, o'zi nimalari bor, bolalar, o'zi nimalari bor. Oz kirib ko'ramiz-a. Yo'mman, yo. Ledinglar qaytgan, o, bolalar. Ep, pashali. Xullas, yumpin ko'ramiz-a. Menimcha hamma ko'rib bo'lgan dostlar. Kilchati ham juda ham ajoyib. Xuddi lidnik. Lekin dostlar, ayo dostlar, buni qiziq yo'q. Xullas, birinchi urinishda hech nima tushmadi. Bizda oddigina nimadir bor xullas. Birinchi ochishda qani bo'lmasa, ikkinchi ochish 0 yus ekan, chunki bizda voucher degan narsa bor ekan dostlar. Bo'lmasa tekinga ochib ko'ramiz, qani ketdik. Qani dostlar, nima tushadi? Da. Tushunarli, tushunarli dostlar. Pubik bu вообще bu bo'lmaydigan narsa ekan dostlar. Xo'sh, foiz yo'qmi kana foizi? Foiz yo'q ekan, afsuski, ko'rgani foiz yo'q ekan. 20 ta ochsak, mana bu berar ekan, nima edi bu? Da, material berar ekan kichkinasidan. Bizda 10 ta bor ekan, yaxshi dostlar, yaxshi. Hozir 60 100 yana 0 yusiga ochamiz ekan. Do'stlar, yana bitta tekinga ochamiz. Qanday joy do'stlar, hozir menimcha taktika qilishimiz kerak. Hozir nima qilamiz? Nima qilamiz de do'stlar? Nima kanalni bosamiz? Bosib kanalni bosamiz, bosamiz, admin bosamiz, admin bosamiz, admin. Keyin minni ochib o'ramiz do'stlar. Mana endi bizga nimadir beradi do'stlar, ishonaveringlar. Aptin qursin. Xullas do'stlar. Xullas ikki xotirjamlik. Hammasiga kulib qo'yamiz do'stlar. Hozir bizda 3 ta dona mana kristal bor ekan. Kattasi esa bitta ham yo'q do'stlar. Hozir mana unga nimasi bo'ladi do'stlar, ko'raylik-chi. Yo'mma 50 taga bitta mana qolsa bo'lar ekan-e. Bo'la. Yo'mma bunaqada nima olamiz biz? 30 UC, okey. Qani ketdik. Ana. Yo'mma, nima bu? Bolla, nima bu? Nima bo'lyapti? Xullas, do'stlar, hozir bizda 680 UC bu qoldi do'stlar. Hozir yana ochishda davom etamiz. Endi 50 UC ekan. Vay, voucher qolmadi do'stlar. Qani ketdik. Yo'mma, nima bu? Bolalar, nima bu? Biz taktika qilmasak bo'lmayapti bu narsa vobshe. Hozir taktika qilishimiz kerak. Skip animatorni bosib ochamiz do'stlar. Voy! Nima bu? Nima qilaman buni? Bolalar, mayli, hozir yana skip animation. Go. Yo'mma, skip animation bo'lmayapti do'stlar, nimadir qilish kerak. Bu nima, nimadir? Nima bu?
Vay bolla, vabşi open kesimize okşamayatma, öyle gendi çıkmayatı bolla. Demi bolla 720 yüzey. Nema bu hası görelikçi. Da, videosunu okur geçe kuramızda dostlar. Kiyin bittalegi de şunu skip oç oramız. Yo, mence sabrım yetmedi dostlar. Hoş. O skip boçamızı bitti. Kanı gu. Yo, mayor. Bolla, uju hoz bitti. İki ta açsam, uju kim... Bol, uju bu bilan xayrlashamiz bolla. Şüphet geçe, hiç nime düşmese. Hoz, atigi iki dona açışımıza kaldı. Bundan ki, anın gu tamızı. İki suitler de açı gerek hali. Bolla, kanı gu yanak toçamızı. Ay dostlar, vabşe bu omatsız bo'ldi. Xullas lendik bilan xayrlashamiz. Xullas dostlar, hammasiga kulib qo'yamiz dostlar, hammasiga kulib qo'yamiz. Va endi dostlar, yana boshdan so'rashib olib, xullasda. Karuchi, hozir hech nimani qo'lga kiritmadik. Hech nimani qo'lga kiritmadik, shuning uchun. Bo'ldi. Xullas, endi 2 suit ochamiz dostlar. Yumpilendik vabşi omadımıza kemadi. Umuman omad kemadi dostlar. Şimdi hoz 2 suitten birma bir açıp görüyoramızı. Men o'z ko'p youtuberlar ko'raman. En ko'p zo'r narsalar mana shu 2 suit bilan bu 2 suitda tushyapti. Qolganlarda unchalik normal narsa bermayapti dostlar. Xullas bo'lmasa bu ham 60-100 ekan bolalar. Nima bu? Ay bolla şunaqa ham bo'ladimi? Shunchalik ham qimmat bo'ladimi? Hoz 2 suit uchun 1% emasda bolla hozir bizaga. 1000 tega sotib olsa bo'ladi. Yo'qmay. Bolla hozir 1% emasda, eng qizig'ida 1% emasda 2 suit uchishi. Hoz agar hozir ham normal narsa tushunsa bolla. Menimcha keyin bunaqa 100 ga open kesla bo'lmaydi deb bolla. Nu xullas, qani tavakkal. Birinchi skip animation qilamiz. Qani? Go. Yo. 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 Bo'lmay nima bo'ldi hoz? Yo'mayo. Emotsiya berdi bo'ldi. Bo'ldi, emotsiya qaranglar bo'ldi. Yo'mayo, chutki emotsiya ekan-e. Hoz ko'rdim-de. Qaranglar bo'ldi, emotsiya qaranglar. Yog'ushdan qush yasarkanda uchib ketarkan otvorsa. Yo'mayo, hoz qaysi 2 suit emotsiyasini berdi? Men tushmay qoldim hoz. Qaysi 2 suit emotsiyasini berdi? Shu narsa qiziq bo'ldi. Menimcha mana buni berdi bolalar. Silvan Sil xullasda. Shuni berdi-yu. Da, mana shuni berdi. Mana shuni berdi bolalar. Yaxshi. Lekin men buni ochdim-ku. Xullas bolalar, qani ko'p gapirmaysa. Yana bitta skip go. Vay. Qani go. Yo'may go. Yo'may taktik ishlatmasak bo'lmayapti bolalar. Hozir bundan ham ochib ko'ramiz. Uroq. Ebihay nima qildi? Xullas bundan ham ochamiz. Qo'z har birini aylantirib ochib ketyapman bolalar. Xo'sh Poseidon. Yo do'stlar, hech nima tushmadi, lekin nimadir o 10 tagi bo'lsa bo'ladi, lekin bizga kerak yo'q-da bu narsa. Da, faqat mana shundan beryapti bo'ldi, bilvosizlarmi? Faqat shundan beryapti narsani. Go. Yo'may skipdi. O'chiramiz. Go. Qani?
Mende 2 süt yok ki. PUBG ne maklama ben bunu. Bola 200 kaldı. 100 yiyemiz. Hani gittik. Vay. PUBG'de bize rahmı kime yaptı bola? PUBG'de rahmı kime yaptı bola bize? O zaman bize de atın 14'te var. PUBG'de rahmı kime yaptı bola bize? Nima bu sal bir oddiy umuman bo'lmaydigan narsa beryapti. Hech bo'lmasa parashyut yo maska ber. Bola shunaqa ham bo'ladi, shunaqa ham bo'ladi. Hoz boshidan powtor qilamiz. Go. Vay. Вообще bo'lmayapti. Hoz yo'mi 2-3 1 foiz emas bo'ldi. Bu hoz 2 foiz. 2 foiz bo'lgan uchun shu 2 foiz tushdi, lekin 1 foiz bo'lmagan narsa qanday tushadi bo'ldi? Hech bo'lmasa sumkasini bersang, hech bo'lmasa 49 foiz ekan buni bo'ldi. Вообще bu narsa chunki normal emotchi bersan belganiga yarasha. Bo'lla 150 yuz imzo qoldi. Mayli qani ketdik. Yo men buni nima qilaman? Xullas, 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 xullas qani ketdik. 63 kin. Vay bolla endi 2 dona ochishimiz qoldi. 2 dona bolla, 2 dona qaysi birini ochay? Hozir bilmadim, menimcha Poseidonni ochmayman bolla menimcha. Chunki Poseidonni uzi chunki mashikka o'zi ko'p narsa berib o'tdi, normal narsa berib o'tdi. Bolla qaysi birini ochish kerak? Vay mononi bekor ochib qo'ydim-da mana shuni. Uni 3 dona ochish kerak edi unga ko'ra. Go. Un bir işte gelen. O zaman bize de 29 da bu. İşitme olan bize de. Böyle bir taç kaldı, bir taçış. Böyle kasabını uçağımız. Ulas. Xullas hozir nima qilamiz? Hozir. Xullas do'stlar, men hozir chuqur o'ylab qoldim va o'yladim. Hozir men Poseidonni ochaman ekan bo'ldi. Hozir nima tushsa ham mayli do'stlar. Qani ketdik. Abdin ko'rsin. Yo'may bo'ldi. 720 100 ga nimadirga erishdikmi o'zi? 720 100 ga hech nima olmadik bo'ldi, tasavvur qilasizlarmi? Qilich oldik, oddiy. Bo'ldi bo'ldi. Yo'may bo'ldi, hech nima olmadik. O'z buni 29 ta bor. Hoz nima olsak bo'ladi bolalar? Hoz nima ola olamiz? Hoz open case qilaman, hech nima ola olmaymiz, de, to'g'rimi? Shunda. Hoz 29 bo'lsa nima olamiz? Mana olamiz. Hoz nima ola olamiz? Xullas do'stlar, buni ishlata olmaymiz. Ey bolalar, biz hech nimaga erisha olmadik bolalar, 720 yuziga. Faqat yine bitta emotsiya bilan bitta onu qamchi nimadir oldik bo'lam, onu emotsiya oldik keyin. Lekin normal emotsiya ekan, yaxshi, zo'r. Xullas bolalar, shunaqa open case'larda
Ko'proq chiqishini xohlasanglar, albatta like bosib qo'yinglar do'stlar. İyi bo'lsa men ana RPH'ni ham yig'ibman. Albatta buni ham alohida open case qilib chiqaramiz. Hozir bizda 1500 bor. Hozir bundan ham normal zo'r narsalar kelgan bo'lsa mana. Albatta buni ham alohida video ko'rsataman bo'lsa. Xullas do'stlar, hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men Javohir Gang bo'ldim do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha bo'linglar.